Атом зарралары. Yigirma yil avval ham fanda atomning tuzilishi haqida shunday tasavvur mavjud ediki, unga ko'ra atomni tashkil qiluvchi eng mayda zarralar proton va neytronlar hisoblanardi. Ammo ilmiy texnologiyalarning rivojlanishi natijasida insoniyat yana bir qiziqarli kashfiyotga ega bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, proton va neytronlar ham o'z navbatida yanada maydaroq zarralardan tashkil topgan ekan. Bu zarralarni o'rganish bugungi kunda fanda yangi sohaning, elementar zarralar fizikasining vujudga kelishiga sabab bo'ldi. Bu zarralar kvarklar deb ataldi. 1400 yildan buyon insoniyatni hidoyatga yo'llab kelayotgan muqaddas kitobimizda shunday oyatlarni o'qiymiz. Osmonlar va yerdagi bir zarra misolchalik, undan ham kichik yoki katta biron narsa Allohdan maxfi bo'lmas. Albatta, ochiq kitobda, ya'ni Lavhul Mahfuzda u mavjud bo'lur. Saba surasi 3-oyat. Yer va osmondagi bir zarra misqolichalik, undan ham kichikroq yoki kattaroq biron narsa Parvardigoringizdan maxfi bo'lmas. Albatta, ochiq kitobda, ya'ni Lavhul Mahfuzda mavjud bo'lar. Yunus surasi 61-oyat. Oyati karimadagi zarra so'zini biror moddani tashkil qiluvchi mayda zarralar, aynan fizikada qo'llaniladigan elementar zarralar ma'nosida ham tushunish mumkin. Qur'oni Karimda biz bilgan zarralardan ham maydaroq zarralar borligiga ishora qilingan.